pasportu yani nima muddati 17 iyulgacha 96 yilgacha berilgan pasport. Ana o'sha pasport berilgan ekan 85-yil. Demak bu hoq qizil pasport bo'lish kerak. Qani shu pasport? Pasport bo'lmagan emas onangizni. Bo'lgan. Bu Begobod tuman ichki ishlar bo'limi buni bazadan tekshirib mana pechat urib beryapti. Endi o'sha paytda yo'qotilgan deyapti. Men lishni men uni pasportimni ko'rganim yo'q, bilmayman. Demak bu onaxonning shaxsi nima emas, shaxsi ma'lum. Mana shu seriya orqali ko'tarilsa, bunga yechim olsa mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. Demak, u yerda qaysi davlatning fuqaroligi yozilgan? Bu O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Fuqarosi Oqqo'rg'on tumanida tug'ilgan. Begobod tumaniga turmushga chiqqanlarida pasport kerak bo'lgan, lekin ular shu narsani qoldirib ketgan. Mana bu yerda yechim. Begobod spravkasi asosida bu onaxonning pasportlarini olsa bo'ladi. Hech qanaqa nimaga borib kerak emas. Bitta yo'qolganlik to'g'risida jarima belgilash mumkin, lekin yo'qolgan deb beriladi. Hozir shu ko'rsatuvgacha kelishgacha aqlingiz yetib, lekin shu narsalarni o'sha joyi o'zida hal qilishga aqlingiz yetmadi. Masalan, pasportlar bo'lgan ekan va bizga bo'lmagan deb taqdim qilgansiz ma'lumotlarda. Bo'lmagan, to'g'ri. Endi menga hozir nima qilyapti? Bo'lmagan emas, bo'lgan-ku aka. Bo'lgan bilan hozir menga bular Tojikistonga elchixonadan borib spravka oldim men hozir. Meni elchixonaga jo'natishdi. Bu yerdan kelib spravka beryaptiki, bu yerda hech qanaqa uchta turmagan, uchta turmaydi deb bular menga spravka berishyapti. Elchixonadan. Dana, da, haqiqatan Dana Karimova Saidvaliyevna Guljani 20 avгуста 64 года рождения в том, что она по сведениям компетентных органов Республики Таджикистан национальным паспортом Республики Таджикистана не документировалась. Каримова Гульджана не являлась и не является гражданкой Республики Таджикистан. Было у нас справка на беда. Уроженка Оккорган двадцать. Кейнги савалом. Мана бу яшаваткан уйиз. Кимни номида? Бу ҳозирги яшаткан уйим бир аёлни номида. Раҳмона турмуш ортоғи bir yil oldimmi, bir yarim yil olamdan o'tib qoldi. U ayoq kishining nomida. O'zingizlar uyingiz qayerda bo'lgan? Bizda uyimiz bo'lmagan. Bo'lmagan. Hozircha savol. O'sha Rahmali otamizga da yashaganmiz. O'sha hozirgi mana turmushga chiqqan joylarda yashaganmiz. Keyin shu bilan olamdan o'tishgandan keyin majbur bo'ldik kvartiraga chiqishga. Aha, rahmatli otangizga da yashagan bo'lsangiz. Birinchi otangizning joylari bo'lganmi? Sizlar tug'ilib bosgan joydagi o'ta urg'amoqlar qolganmi? Amakilar, tog'alar. 2016-yil borganimda bizni tanigan odamlar o'zi olamdan o'tib ketgan, hech kimni topolmadim. Akalaringiz ham bilishmaydimi? Siz balki yosh bo'lgan ekansiz, ketayotganingizda. Akangiz, opangiz bo'lganda, akangiz bormi hozir yo'qmi? Endi akamni ko'rmaganimga 84-yil ham akamni ko'rmayman, bilmayman. Akangiz qatalgina bilmaysizmi? Yo'q. Hayotmidilar? Bilmayman. Xabar 84-yil armiya ketgan bo'yicha mana haligacha nimalari yo'q. Xabarim yo'q hech narsadan. Siz o'zingiz turmushingiz bormi? Yo, meni o'zim turmush o'rtog'im 2011-17-yil olamdan o'tdi. Farzandlaringiz bor? Ha, ikkita farzandim bor, xudo shukr. Bitta navaram bor. Ha, qizlarni uzatgansiz, qutulganmisiz? Ha, kattani uzatganman, xudoga shukr, kuzatib. Onaxonga kim qaraydi? Men o'zim qarayman. Ovqatlarni o'zim qilib beraman, kirlarni o'zim yuvaman. Cho'miltirish bo'yicha cho'miltirish degan bo'lsam, qizlarim keladi, yoki qaynisilim keladi, kelib cho'miltirib nima qilib ketgan. Onam o'zimda qarmog'im. Savolim. Labay. Qizingizni qayerdan uzatgansiz? O'sha uydami? Yo'q. Qayerdan? Kvartirada yashaganim sababli qaynisilimda yashayapti hozir ikkala bolaman. Chunki hozir mana sharoitim og'irligi uchun men onamga qarayapman, ikkita farzandimga qaynisinglim qaraydi. O'sha qaynisinglim bilan bosh bo'lib 2020-yilda biz turmushga chiqqanmiz katta qizimizni. Mana shuncha yil o'tibdi. Onangiz va o'zli farzandlaringiz bor. Uy joy qilish uchun bir harakat qilmadingizmi har holda erkak kishimiz? Yo, endi harakat qildim. Menga harakat qildim. Men mana Rossiyaga borib keldim. Avvalasi 2005-yilda menga kolxozda uchastka berilgan edi. Sharoitim nima bo'lmagani uchun majbur pul kerakligi uchun o'sha paytda sotganman. Aha, marhamat. Bunday ko'rinishlardan tog' nursa talqon qiladigan erkakka o'xshaysiz-da. Har bitta inson uyini qarab o'tiradi-da. Suvab bepul turar ekansiz. O'sha yerlarni suvab, o'zingiz juda qo'lingiz bilan juda chiroyli qilib o'tirsangiz bo'ladi-ku, to'g'rimi? To'g'ri, men shu boshqa shoyman, lekin birinchi o'rinda uyingizni sotmasligingiz kerak edi. Mana endi shunday holatga tushdingizki, sizga uy kerak. Tushundingizmi? A bunaqada hamma uyini sotib, shu yerga kelib uy so'raydi-ku. To'g'rimi? O'shaning uchun
o'zingizni 7-3 yil sog' ko'rinib turibdida, o'tdan kalamush chiqyapti, chichqon chiqyapti, o'shalarga ham qandaydir dorilarni olib kelib qilsangiz bo'ladi-ku. Erkaksiz-ku, to'g'rimi? Dori qilsam bo'ladi. Qarab turadi, o'zingiz yaxshi joyga, yaxshiroq joyga mana hokim yordamchilari o'tirgan ekanlar, yordam berishsin sizga ishga kirishga. Harakatingizni qiling.